Assalomu alaykum, hurmatli go'zal xaridorlarimiz. Ajoyib бакинский ga birga bir varianti oldilar. Kimga oldingiz? Kelinim. Kelini oldilar. O'zlarimiz tog'an oltinlarni ham shunday 4 450 000 ga olgan ekan. Hozirgi kunda 5 300 000 bo'lib turibdi. Mana pullarni ham berdik. Narxlar ko'tarilgan, 1 034 000 сестра m. To'ylarga taqsin, Xudo xohlasa, tashlang omadli qo'llaringiz bilan. 30 число da sizni kutib qolamiz. Kelasiz, подарка larni olib ketasiz. Omad hammaga, xayr baraka. Navbatdagi xaridimni shunday ajoyib birga bir бакинский dek kopiyasi bular. Qashlari yonib yotibdi. Shuni avvalda o'zlarimizdan 6 130 000 ga olgan moda vaqtida. Qarang, aza bo'lsa 11 200 000 so'm pul bo'lib turibdi. 1 900 000 ni qaytib olib turibdi qizlarimiz. Alloh, Xudo xohlasa, omadli qo'llaringiz bilan tashlang, singlim. Kutib qolamiz 30 число da. Rahmat. Soat 6ga magazinimizning oldida. Omadingizni bersin, to'ylarga taqish nasib etsin. Yana qolgan pulingiz. Navbatdagi xaridimiz shunday 15 grammlik tillisimiz bo'ldi. Mana Yulduzxonni Goldstarga kelib, shunday xarid qilyapman, xursandman. Shuncha paytdan beri ishlab yetisholmagan orzumga yetishdim. Mana muomalalari juda zo'r, ishlarni omad tilayman. Shu boshlab o'tirgan ishlari o'ng'idan kelib, parahat, tinchgina o'tkazib olishiga tilakdoshman. Ishlaringizga omad, savdolaringiz bundan ham mustahkam, yaxshi bo'laversin. Hammangizni bayram bilan tabriklayman. Kelinglar, kutamiz shu yerda. Hasan, rahmat. Xudoyim tashlang omadli qo'lingiz bilan. Xudoyim ishlarimiz o'ng'idan kelib, tinch parahat o'tkazib olg'aysan, Yulduzxon. Rahmat, Hajona. Xudoyim bundan ham zo'rlarni yetirsin, Allohim. Shunday bo'lgan, aytganing kelgan sana. Necha yil bo'ladi, Dilorom opam, meni olib berganingizga? 15-20 yildan beri shu sizning mijoziman. Navbatdagi xaridimiz yana shunday birga bir бакинский emas, bular Bakudan kelgan varianti. Qashlari shunday tiniq, zo'r brilliantimiz. Arzon narxlarda qilib berdim сестра ma, qizlarning nomidan подарки tashlang omadli qo'llaringiz bilan. Xudo xohlasa, nutajasiz. Nimani niyat qildingiz? Alloh yo'lida umragami ziyorat Omad, qilsa, Xudo Xudoyim, xohlasa. Allohim yo'llaringizni ochiq qilsin, to'ylarga taqish nasib etsin. Thanks, сестра jonim, tabriklaymiz sizdan. Rahmat, sog' bo'ling. Navbatdagi xaridimiz shunday qoshlari yonib turgan birga bir kopiyasi бакинский imizning Bakudan kelgan varianti. Mana qoshlari brilliant, ajoyib. Tabriklayman, singlim. Bugun o'zi go'zal qizlar keladigan kun ekan. Tashlang, omadingizni sinab ko'ramiz. Xudo xohlasa, 30 числа kuni kutib qolamiz sizni. Tabriklaymiz, singlim. Yana. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.